assalomu alaykum barchaga sizlar bilan doktor Steam a'zosi bozorov azanjon demak bugungi o'tadigan navbatdagi biokimyo mavzuyimiz galaktoza metabolizmi reja bugun gaplashadigan rejalarimiz demak galaktoza metabolizmi haqida galaktezimiya turlari haqida va galaktoza e, laktozaga nisbatan sezuvchanlikning yo'qolishi haqida gaplashamiz galaktoza metabolizmi ingichka ichakdan laktoza laktaza fermenti ta'sirida galaktoza bir molekula va bir molekula glyukoza hosil qiladi endi hosil bo'lgan galaktoza esa qonda mana ichak enteres orqali qonga chiqdi va jigar miya va boshqa to'qimalarda galaktokinaza fermenti ta'sirida galaktoza bir fosfat hosil qildi bunda molekula sarfanaf, molekula hasil hasil bir molekula adef sarflanib bir molekula adef hosil bo'ldi hosil bo'lgan galaktoza bir fosfat galaktoza bir fosfat uridil transferaza ishtirokida glyukoza bir fosfat hosil qiladi va bu jarayonda bizda UDP glukoza qatnashadi UDP glukoza reaksiyaga kirishib almashinish reaksiyasi ketib UDP galaktoza hosil bo'ladi galaktoza UDP ga birikadi glukoza esa gulukoza bir fosfat hosil qiladi hosil bo'lgan UDP galaktoza yudpial to'rt epimiraza fermenti ta'sirida yana UDP glyukoza hosil bo'lishda qatnashadi endi hosil bo'lgan glyukoza 1 fosfatimiz agar organizm to'qlik holatda bo'lsa energiya yetarli bo'lsa glikogen holda zaxiralanishi mumkin yoki glyukoza 1 fosfat glyukoza 6 fosfatga aylantirilishi mumkin fosfor guluko fermenti ishtirokida endi glyukoza 6 fosfat agar organizm uchun energiya kerak bo'lsa glikolizga kiritilishi mumkin glyukoza 6 fosfatdan fosfofruktokinaza 1 va fosfofruktokinaza ikkilar ta'sirida bizda hosil bo'lardi fruktoza 1.6 bisfosfat, 2.6 bisfosfat ikki olti hosil bo'ladi shu orqali e, glikozga kiritib e, yuborilishi mumkin yoki glukoza hosil qilinishi mumkin glukoza 6 fosfataza ishtirokida endi bu jarayonlarni hozir galaktizimia turlari haqida gaplashganimizda aytib o'tib ketaman demak galaktizimiya ya'ni organizmda galaktoza miqdorini ortib ketishi buni qanday turlari bor deydigan bo'lsak galakti yani klassik turi bor klassik bo'lmagan turi bor va uchinchi tipi udp yutp epimeraza fermenti yetishmovchiligi farqlanadi endi bir boshdan ko'rib chiqamiz demak gaak birinchi tipi bu klassik bo'lgan tipi autosomal resessiv oltmish mingga bir nisbatda uchraydi galaktoza bir fosfat uridil rana fermenti yetishmovchiligi aniqlanadi endi bunda galaktoza bir fosfat miqdori ortadi mana sxemada galaktoza bir fosfatdan glyukoza bir fosfat, -fosfat hosil bo'lishda galaktoz bir fosat transferaza qatnashayotgan edi endi mana shu ferment ishlamagandan keyin bizda galaktoza bir fosfat miqdori ortib ketadi endi galaktoza bir fosfat miqdori ortib ketgandan keyin u gepotatoksik hisoblanadi jigar zararlanishi bo'ladi gepatamegaiya bo'ladi Hiperbilirubinemiya bo'ladi shuni hisobga sariqlik xusiyish va diareya kabilar kuzatilishi mumkin endi bu galaktoza bir fosfatni ortishi qaytar aloqa mexanizm orqali galaktozani ham ortishiga sabab bo'ladi bu mahsulotimiz ortib ketgandan keyin bu galaktokinazani bloklab qo'yadida galaktozani ortishiga olib keladi endi galaktoza ko'payib aldoza reduktaza ta'sirida asmotik aktiv bo'lgan galaktitolga aylanadi gavharda endi esa u galaktitol asmotik aktiv bo'lganligi sababli periferiyadan o'ziga suv tortadi natijada gavhar shishadi katarakta kasalligi kelib chiqadi endi galaktizemiyani qanday qilib davolash mumkin deydigan bo'lsak ovqat tarkibidan laktoza mahsulotlar chiqarib tashlanadi keyingi navbatda galaktizemiyaning ikkinchi tipi bo'lgan klassik bo'lmagan tip haqida gaplashib chiqamiz bu kasalligimiz demak avtosomal resessiv hisoblanadi galaktik galaktikinaza fermentida yetishmovchilik aniqlanadi mana galaktikkinaz fermentimiz qondagi galaktoza organ to'qimalar orqali o'zlashtirilganda z yordamida galaktoz bir fosfat hosil qilardi endi mana shu galaktoz bir fosfat hosil bo'lmaydi chunki fermentimizda yetishmovchilik bor natijada qonda galaktoz miqdori ortib ketadi endi qonda galaktoz miqdori ortib ketgandan keyin u gavharda aldoza reduktaz ta'sirida galaktitol hosil qiladi galaktitol asmo aktiv bo'lganligi sababli o'ziga periferiyadan suv tortib gavhar shishshiga olib keladi va katarakta bo'ladi endi ammo klassikdan farqli ravishda jigar zararlanmaydi chunki bunda galaktoza bir fosfat hosil bo'lmaydi galaktikinfermenti ishlamasligi natijasida agar bizda galaktoz bir fosfat hosil bo'lganda edi jigar zararlanishi gepotamegaliy kabi holatlar yuzaga kelishi mumkin edi bunda faqatgina galaktitol hosil bo'lishiga olib keladi ya'ni katarakta endi uchinchi tip haqida gaplashadigan bo'lsak UDP, galtor epimiraza ferment defitsiti bu odatda kamdan kam hollarda uchraydi simptomlari galt defitsiti bilan o'xshash bo'lar ekan. ya'ni mana yudp e agar bu ferment ishlamasa UDP galaktozamiz UDP glukozaga aylana olmaydi UDP glukoza yo'q degani galaktoz bir fosfat glukoza bir fosfatga aylana olmaydi. Almashish reaksiyasi ketmaydi shuni hisobiga galaktoz bir fosad ortib ketadi bizda galaktozemiya klassik tipida ham galaktoz bir fasad ortishi kuzatilayotgan shuning uchun epimeraz ferment yetishmovchiligida ham klassik galaktozemiya kabi simptomlar o'xshash bo'ladi ho'p mana bu yerda jadvalni ko'rib ketamiz degandik mana qonda galaktoza ortdi va bu gavharga borib mana galaktoza aldoza reduktasi ta'sirida galaktitol hosil qildi u esa Sh gavhar shishshiga katraktiga sabab bo'ldi endi sizlar bilan laktozaga nisbatan sezuvchanlik yo'qolishi haqida gaplashamiz ya'ni laktozaga intolerantlik ho'p laktaza ferment yetishmovchiligi bo'ladi u asosan afrika va osiyo xalqlarida kuzatiladi buni ikkita turi farqlanadi birinchi turda laktaza fermentini irsiy yetishmasligi hisoblanadi ya'ni laktaza fermentini sintez qiluvchi genda mutatsiya bo'ladi Shuning hisobiga laktaza fermenti normal holatda ishlab chiqarilmaydi A ikkinchisida esa har qanday yoshdagi ichak shilliq qavatining virus kasalliklari kolitlar oshqozon kasalliklarida shilliq qavatni zararlanish hisobiga laktaza fermenti ishlab chiqarilishi buziladi va mana bu ikkinchi tur hisoblanadi Bunda belgilar qanday bo'lishi mumkin qusish kelib chiqishi mumkin shish diareya spazmlar va suvsizlanish Dehidratatsiya. bunda bizda laktoza organizmga kiryapti laktaza fermenti yo'q ichaklarda bunda bakterial fermentatsiya bo'ladi natijada metan gazlar vodorod gazlari va asmotik aktiv bo'lgan organik kislotalar paydo bo'ladi a mana shu organik kislotalar asmotik aktiv bo'lganligi sababli periferiyadan o'ziga suv tortib shishga olib keladi diareyalar kelib chiqishi mumkin va diareyalar bo'lishi hisobiga suvuslanisha bo'ladi qorinda turli spazmlar kelib chiqadi qusish holati bo'ladi ayniqsa a, laktoza kiradi lekin laktaza fermenti yo'q shunin hisobiga qusish kelib chiqadi va metan gazlari va vodorod gazlarni ortib ketish hisobiga turli meteorizmlar kelib chiqishi mumkin buni tashxislashda biz gidrogen test ya'ni nafas testda foydalanishimiz mumkin bunda laktoza mahsuloti bo'lgan turli mahsulotni biz bemorga beramiz bemorda laktaza fermenti yo'qligi sababli bakterial fermentatsiya bo'ladi vodorod gazlar qonga chiqadi qon orqali o'pkaga va o'pka orqali nafas a'zolari orqali chiqib ketadi va mana shunda maxsus shu apparat yordamida indikator yordamida mana shu vodorodni seziladi shuni hisobiga e, biz laktozaga e, nisbatan sezuvchanlik yo'qolishini aniqlashimiz mumkin demak do'stlar bugungi sizlar bilan gaplashadigan galaktoza metabolizmi va unga oid kasalliklar o'z nihoyasiga yetdi turli tushunmovchiliklar bo'lsa yoki xato kamchiliklar bo'lsa ogohlantirib qo'yasizlar degan umiddamiz salomat bo'linglar alloh taolo ilmani ziyoda qilsin